gapingizni bo'laman. Men bor uzr. Sahnaga mana bu yigitcha chiqib oldi, tarjizni ko'tarib oldi, bejizama. Shunga yangiliklaringiz bo'lsa, yangi yo'nalishdagi taqlidlaringiz bo'lsa, xalqimizga ko'rsatib bersangiz. Chunchuq so'ysa ham, qassob so'ysa ham xayrli. Torim bering, xayrli. Bo'yatami torim bering. Endi ustozlarga havasimiz endi umrboqiylik baribir. Ustozlarimni xohlardim, o'tganlarini Alloh rahmat qilsin, marhumlarni, qolgan ustozlarimizni ijodlar umr boqiy bo'lishlarini xohlayman. Endi biz nafaqatlaringiz bor edi, papuringiz. Ha, ha. Agar ruxsat bersiz, shezlongni qo'yib bersiz, ustozlarimizni. Xolasiz, chiqib qolasiz, mana bemalol. Endi ustozlarning ovozlarida azgina-azgina musiqali tomonlarini Anvar aka qo'ldan kelgancha papuri qilib ha. Aha. Orga qarab. Rahmat sizga. San'atkor O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston xalq artisti Ortiq Otajonov ashulalari. Endi yana bir ustozimiz, marhum san'atkor Fattoxo Mamadaliyevni. Juda ham avjlari baland ustozimiz, juda qiyin, lekin harakat qilamiz. Jonli ijro bo'ladi. Albatta. Jonli ijroda tayyorgarlik ko'rib olib, sozandalar sozlashlari ham kerak bo'ladi. O'zimiz jonli ijroda. Ustozimiz ham bo'ladi. O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov keldi. Va. Farizni. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, hurmatli ijodkorlar. Xolmanlayinda shu yoshlar oqshomini bir ijodkorlarim malades, zo'r ajoyib. Anvar aka, Xolmanlayinda Saidaxon malades, Xayrlajon, Sherzodbek malades. Ana shu sozandasi bor hofizlarni bir dim hurmat etamiz. Malades, shu bizni ko'rib turgan barcha aziz yurtdoshlarimiz iloji boricha shu jonli ijroni bir rivojiga hissa qo'shadigan farzandlarni duo qilib turinglar endi. Marhamat, qo'ldan kelishi. Men kim aytay do'stlarim, devona qildi shiqmani. Ah, ketdi. Men kimga aytay do'stlarim? Ah, men kimga aytay do'stlarim? Devona qildi shiqmani. Satfora qildi yuragim. Divana kıldı aşk beni, divana kıldı aşk beni. Hey! Tünkü çenerde ağdaylasam, her dem seni yağdaylasam. Tünkü çenerde her dem seni yağd eylesem, aşkınla per yağd eylesem, divana kıldı aşk beni. Sevse ona soldu aşk beni. Diyen koçuklar. Ustaz Umur İzzet olmasın. Rahmet. Şimdi, ahir gezin Hayrlı Hocam. Yo, men shunchaki yaxshi eshitdik yo'mi? To'xtatmaysizmi? To'xtatmoqchimasmisiz? Bo'l. Shu oxirgisi shu Sattor yarashib turgan ustozlarimiz o'tishgan Sherzod aka mana ustoz ko'rgan mana shu hamma shu chalayotgan, aytayotgan, jonli ijroda aytayotgan mana shu ijodkorlarimiz hammalar ustoz ko'rishgan. Hattoki ularga mikrofon ham kerak bo'lmagan. Sattor yarashib. Azgina maylimi? Men sizdan mana shuni kutayotgan edim. Shunda mikrofon tushungan yigitsiz, Xayrullajon, tushungan yigitsiz. Mikrofon kerak emas demoqchisiz. Necha nomini ham yo'msa? Yo, bu ustoz. Hammaga rahmat ijodkorlarga. Azizlar, jonli efir ko'rsatuvi orqali Nurbek do'stimizdan haqiqiy jonli ijroni tinglaysiz. Hozir biz mikrofonni bejiz bir chekkaga olib qo'yganimiz yo'q. Mana bu ko'kslardagi mikrofonni ham imkon qadar bo'lsa Izzatillaga mikrofonni ham o'chirib qo'ysangiz, bizni bu quloqimizda turgan mikrofonlarimiz yetadigan umiddaman. Ko'p vaqt bormaydi. Chulg'onib, chulg'onib bellar gazarim ko'kli. Mastona vangor qaddimar no chulg'oni be sizlere abshon o'ynasin ey yashay hofiz qaddimar no chulg'oni be sizlere abshon o'ynasin degan payt qarsanglar ayy rahmat.